Dunyo buncha tor bo'lmasam, ko'zim to'ldi yoshga. Yashashga ulgurmay so'nib ketdi-ku bir farzand osmonga. So'nggi so'zim bo'ldi dadam, ko'zlarida yosh ila. Bir vahshiy inson bolasi qo'ydi nuqta hayotiga. Qo'lda kitob daftar, ko'zda esa quvonch. Ertangi kunga bor edi unda katta ishonch. U ham orzu qilardi bo'lmoqchi edi qahramon, lekin vahshiy qo'llar hayotini qildi tamom. Sovuq bo'ladi zarba, to'xtadi urishdan yurak. Nahot inson zoti shunchalar bo'lsa bo'lak. Ona yig'lar dor solib dunyolarga sig'masdan, o'g'li ketdi osmonlarga dunyolarni ko'rmasdan. Qanday qo'ling bordi ey qalbini muz bosgan, go'dakni qonin to'kib o'ziga la'nat osgan. U hali dunyolarni ko'rib ulgurmagandi, dunyoni bunchalik berahm deb bilmagandi. Rossiya sovuqlarida qotib qoldi bu faryod. Axir u hali go'dak edi-ku hayot, lekin nadolat so'raymiz osmonlarga qarab. Ketgan begunoh ruhini duolar bilan yo'qlab. Tinch uxla ey mitti farishta, sening isming qalblarda qoldi. Dunyo seni asray olmadi, lekin jannat bag'riga oldi. Tinch uxla ey mitti farishta, sening isming qalblarda qoldi. Dunyo seni asray olmadi, lekin jannat bag'riga oldi.